Bugungi darsimiz, o'quvchilar, 20-yil trendlari. Albatta, men bu darsimizni to'rt qator ajoyib satrlar bilan boshlamasam bo'lmaydi. Ko'k Jiguli. Ko'm ko'k Jiguli eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onardi sendan meni o'shal guli. Albatta, shu jumladan shu paytda ota-bobolarimiz qalblarida qolgan Muhammad Ziyoning to'rt qatori esimga tushadi. Gaplashib o'tirsam minde, termulib o'tirsam minde, yonginangda oshig'ing bo'lib, yoyilib o'tirsam minde. Albatta, shu paytda yurtimiz san'ati uchun yangi eshiklarni ochgan Ruxsora iyemning qatorlarini eslab o'tmasak bo'lmaydi. Jiribi-jibi chashkenliyam. Katta bugun man shashlik yem. Araba bakchaqliyam, man tatliyam, Ruxsora iyem. Albatta, o'quvchilar, ko'z yoshlarini yig'ishtiring, ko'z yoshlarini yig'ishtiring. Kerak emas. Keyingi darsimiz o'zbek kinosini Bollywood darajasiga olib chiqqan Qayumov A haqida bo'ladi.